Mani paytimda hammasi boshqacha edi. Таракан lar shunchalik ko'pligidan biz hatto ularga ahamiyat bermaydigan bo'lib qoldik. Yo, to'g'ri, biza boshida kurashdik. Hamma narsa qilib ko'rdik. Yopishqoq скотч, таракан ga qarshi disklar. Keyin yana qanaqadir xitoycha bor. Xuddi yana qorong'u kuchdan saqlanganga o'xshardik. Va yana таракан yeydigan mushula boqardik. Lekin eng samarali uslub bu sprey edi. Spreydan keyin esa bir xokondoz таракан o'liga yig'lardi. Jonni! Lekin bir haftadan keyin ularni soni yana qaytib tiklanib olardi. Buni qilish oson edi. Shunchaki kechqurun oshxonani chirog'ini yoq. Qochib qol! Xullas, bizni таракан larga tupurdik. Lekin ba'zida ular juda ham haddidan oshib ketardi. Mani o'ldir, birodar. Bilasanmi, hayotdan to'yib ketdim. Keyin yana kattalar bizani qo'rqitishardi. Ularni aytishi bo'yicha, bir kuni uxlayotgan qizni qulog'iga таракан kirib ketibdi. Keyin таракан tuxum qo'yibdi, keyin o'sha tuxumlardan yana таракан lar chiqibdi. Ular ko'payib, keyin uni miyasini yeb qo'yibdi.